Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi video roligimizga barchaga tanish bo'lgan aktrisa Yulduz Hamidova haqida ma'lumot beramiz. Aktrisa Yulduz Hamidova 1964-yil 10-noyabr sanasida dunyoga kelgan. Ushbu san'atkor 1989-yilda Toshkent teatr va san'atchilik oliygohining drama va kino fakultetini tamomlagan. Aynan shu yil aktrisa O'zbek film kino studiyasida o'z faoliyatini boshlagan. Yulduz Hamidovaning kinodagi ilk rollaridan biri Chantramori filmidagi Malika obrazi bo'lgan. Aktrisa hozirgi tomoshabinlarga asosan Tutash taqdirlar serialidagi ona obrazi bilan yaxshi tanish bo'lib, faoliyati davomida yana shuningdek Yuzsiz, Chavandoz, Faryod hamda Aldagan ayol kabi 50dan ortiq filmlarda, seriallarda suratga tushgan. Yulduz Hamidova san'at sohasidagi uzoq faoliyati orqali 2003-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. Aktrisamizning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, u oilali, 3 qizning onasi bo'lib, hozirda 2 nafar nabirasi bor. Aktrisa 6 yildan buyon Amerika Qo'shma Shtatlarining Los Angeles shahrida istiqomat qilmoqda. Uning egizak qizlari o'sha yerda ta'lim olayotgani sababli aktrisa ham ular bilan birga yashaydi. Yulduz Hamidova hozirda AQShda yashagani bilan O'zbekistonni butunlay tark etgan emas. U har yili yurtimizga kelib, turli serial va filmlarda suratga tushib kelmoqda. Rolik so'ngida ushbu aktrisaga uzoq umr va mustahkam sog'liq, kelgusi ishlarida esa ulkan yutuq va zafarlar tilab qolamiz. Do'stlar, video rolik shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga ham har doimgidek obuna bo'lishni aslo unutmang.